ish ishboshilarning burchi islomda nikohga bo'lgan ahamiyat faqat unga targ'ib qilish va benikohlikni qoralash bilangina cheklanib qolmagan balki ish ishboshilarga yetakchi kuchlarga o'z jamiyatlaridagi erkak va ayollarning nikohda bo'lishlarini ta'minlash ta'kidli ravishda topshirilgan bu haqda alloh taolo nur surasida marhamat qiladi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم agar faqir bo'lsalar alloh ularni o'z fazlidan boy qilur alloh vosi va və alimdir ushbu oyati karimadagi xitob ota ona xoja va musulmon ishboshilarga qaratilgan bo'lib ularga o'z qaramog'idagi o'g'il qizlarni qulu cho'rilari va yordamga muhtoj yori birodarlarini nikohlab qo'yishga bosh qosh bo'lishlari amr etilmoqda musulmon kishi faqat o'zi nikohda bo'lishi bilan kifoyalanib qolmay boshqa musulmon birodarlarining ham nikohli bo'lishlari uchun hissa qo'shishi lozimligi shundan olingan ana shu burchlarini mas'uliyatlarini chuqur his qilgan musulmonlar oilasiz yurgan erkak va ayollarga nikohli bo'lish lozimligini tinmay targ'ib qiladilar aynan shuning uchun ham ular o'g'il qizlarini yaqin kishilarini uylab joylab qo'yish uchun butun imkoniyatlarini ishga soladilar va nihoyat o'shanday musulmonlar nikoh ishida qiylanib qolgan din qardoshlariga yordamlarini hech qachon ayamaydilar oyati karimada qul va cho'rilarni ham nikohlab qo'yish haqida so'z ketayotgani alohida e'tiborga sazovotdir qul va cho'rilar odam o'rnida ko'rilmay turgan bir davrlarda qur'oni karimning ularni uyli joyli qilib qo'yish haqida musulmonlarga farmon berishi islom dini har tomonlama qul va cho'rilarning yonini olishga harakat qilganini ko'rsatadi ularning erki o'zida bo'lmasa ham birovning mulki hisoblansalar ham hojalari ularni uylab joylab qo'yishlari kerak bo'ladi chunki inson kim bo'lishidan qat'iy nazar voyaga yetganidan keyin halol pok nikoh orqali iffatini saqlab yurmasa oyog'i toyilishi zinoga qo'l urishi ehtimoli kuchraydi bu jinoyat esa uni sodir etgan kimsa uchun ham u yashab turgan jamiyat uchun ham mislsiz balo ofatlarga sabab bo'ladi nikoh masalasi o'ta nozik masala bo'lib bu oyati karimada kambag'allik nikohdan qochishga sabab bo'lmasligiga ham alohida ishora kelmoqda binobarin bundan ba'zi kishilarning qo'li kaltalikni bahona qilib nikohni ortga surishlari musulmonchilik odoblariga to'g'ri kelmasligi tushuniladi darhaqiqat o'ylab ko'rsak ko'pchilik insonlar avvallari beparvo yurgan bo'lsa ham oila qurgach jiddiy harakatga tushib iqtisodiy ahvollarini yaxshilab olganlarini ko'ramiz balog'atga yetgan o'g'il qizlarini uylantirib oilali qilib qo'yish ota onaning burchidir chunki endigina voyaga yetgan yosh yigit va qizlar oila nimaligini uni qanday qurishni ham bu o'ta nozik va muhim ishni qanday qilib amalga oshirishni ham bilmaydilar ularning bu borada bilimlari tajribalari bo'lmaydi agar nikoh va oila qurish ishlari ularning o'zlariga tashlab qo'yilsa adashishlari umr savdosi deb atalgan o'ta muhim va nozik masalada nuqsonga yo'l qo'yishlari mumkin ota ona esa o'zlari oila qurgan uning nimaligini yaxshi biladigan va farzandlariga yaxshilikni ravo ko'radigan shaxslar sifatida bu borada ularga bosh qosh bo'lishlari lozim agar ota ona bo'lmasa qarindoshlardan ularning o'rnini bosadigan kishilar yoshlarga vali ishboshchi bo'ladilar mabodo hech kimi yo'q bo'lsa jamiyatdagi yetakchi kuchlar ularning o'rnini bosadi shunday qilib musulmonlar yashaydigan jamiyatda uzrsiz benikoh yurgan odamlar qolmasligi uchun barcha harakatda bo'ladi bu muhim ishda ilmi bor kishilar nikoh haqida tushuntirish ishlari olib borib vaz nasihat qilib maqola yoki kitob yozib o'z hissalarini qo'shadilar tashkilotchilik qobiliyati bor bo'lganlar o'z qobiliyatlarini ishga solib topishtirish sovchilik qilish va shunga o'xshash ishlarda yoshlarga yordam beradilar mol mulkda kenchilik nasib qilgan odamlar esa mablag'dan yordam beradilar nikohli oilalarni ko'paytirishga barcha musulmonlarning oila og'ushida rohat farog'atda yashashlariga shu tariqa yordam beriladi zotan iffatini saqlash niyatida oila qurmoqchi bo'lganlarga yordam berish alloh taolo uchun qilinadigan lozim bo'lgan uch muhim ishdan biri hisoblanadi anaabi hurayrat roziyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم المكاتب الذي يريد الأداء والناكح الذي يريد العفاف والمجاهد في سبيل الله رواه الترمذي والنسائي والحاكم أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية ده رسول الله صلى الله عليه وسلم uch kishiga yordam berish allohning zimmasida haqdir ado etishni iroda qilgan mukotabga iffatni saqlashni iroda qilgan turmush quruvchiga va allohni yo'lida jiddijahd qiluvchiga termiziy nasaiy va hokim rivoyat qilganlar insonlar o'z hayotlari davomida hamisha bir birlarini yordamiga ehtiyoj sezib turadilar qolaversa ko'pchilik odamlar turli masalalarda bir birlaridan yordam so'raydilar ham lekin yordam beruvchi ko'proq qay hollarda yordam berishi matlub va qaysi kishilarga yordam bersa ko'proq savob oladi ushbu hadisda ana shu savolga javob berilmoqda ado etishni iroda qilgan mukotobga mukotob hojasi bilan ma'lum bir vaqtda ma'lum miqdor pulni berib ozod bo'lishga ahdnoma tuzgan quldir bu ish qanchalar ulug' va savobli ekanini ta'kidlab o'tirmasak ham bo'ladi birovga sidqa dildan yordam bermoqchi bo'lgan odam avvalo ana shunday kishiga ozod bo'lishni chin qalbdan xohlayotgan buning uchun jon dili bilan urinayotgan qulga yordam qilishi lozim va yaxshi ekanini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining ushbu hadisi shariflarida alohida de, ta'kidlamoqdalar iffatini iroda qilgan turmush quruvchiga o'z iffatimni saqlayin jinsi maylimni pok yo'l nikoh yo'li bilan qondirayin deb urinayotgan kishiga yordam berish ham xuddi qullikdan ozod bo'lishga harakat qilayotgan odamga ko'maklashishdek kerakligi va savobli ishdir nikoh orqali iffatini saqlashga harakat qilayotgan ammo bunga erisha olmayotgan kishiga yordam qo'lini cho'zish har bir mo'min musulmonning muqaddas burchi bo'lib kimdir so'zi bilan kimdir xizmati bilan kimdir moli dunyosi bilan unga yordam bermog'i kerak bu ish juda ham ulug' savobga molik bo'lib musulmonlar qadimdan bu borada boshqa xalqlardan ajralib turganlar ular oila qurishga urinmaganlarini oila qurishga undaganlar oila qurish niyatidagilarga qo'llaridan kelgan yordamlarini ayamaganlar bu ishlarni xuddi ushbu hadisga amal qilib ado etishgan hozirgi musulmonlar ham bu borada o'z ixlos va g'ayratlarini ko'rsatishlari lozim ba'zi yurtlarda bu ish musulmonlarning shaxsiy harakati tariqasida amalga oshirilayotgan bo'lsa boshqalarida oila quruvchilarga yordam jamiyatlari tuzilgan nima qilib bo'lsa ham bu ishni xayrli sanab jonlantirgan afzal ana o'shanda ko'plab ajru savobga erishiladi inshaalloh